Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari va kanalimiz mehmonlari. Agar siz kanalimizda mehmon bo'ladigan bo'lsangiz, pastdagi podpisatsiya yoki obuna bo'lish tugmasini bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Hamda videolarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like, yoqmayotgan bo'lsa, dislike tugmasini bosib, albatta kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishingizni so'raymiz. Sizlarning talab va istaklaringizga binoan jonli ijrolardan Xonqiz qishlog'idagi 51-chi maktabda ishlaydigan Azbek aka yoniga keldik. Xudo xohlasa bu Azbek akamiz Ahror Usmonov ustozlarini bir yo'llaridan ketgan, shularda ovozlarini bergan inson. Bir eshitib ko'rib baho berasizlar. Assalomu alaykum Azbek aka, charchamayapsizmi ishlar bilan? Sizsiz. Sog' bo'ling. Endi so'rashgan ekan, keldik aka. Endi agar ma'qul kelsa bir chiroyli qilib nima qilib bersangiz? Rahmat, muxlislarimiz doim bizni qo'llab-quvvatlab kelishgan. Hozir ikki qatordan bir 3-4tasini taqdim qilib, e'tiboringizga havola etaman. Rahmat. Bahar, çorlar azizim.
yaşım olar. Ağlayamadım kırdan alır. Yağmur kıyıp yaşım olar. Ağlayamadım kırdan alır. Kürka gözler yanar. Yalpızlar kilit küller bağlar. Bizni bahar çarlar azizim. Bizni bahar çarlar azizim. Hemimiz bahar çarlar azizim. Bizni bahar çarlar azizim. İşkeller köp yaşanamaz. Endi jahonga sizni ko'p qishlog'imizda olib olayotgan ishlaringizdan xabar. Ko'pchilik nimadir deyapti, har birta zamonda teskari tashqi yurgizadigan odamlar bo'ladi. Endi ana shu svetoforda xalqimiz uchun, xalqimizni farzandlari uchun men deputat nomidan emas, shaxsan o'zimning nomimdan sizga shuni hissam qo'shmoqchiman. Rahmat aka. Ana yo'lboshchingizni tezroq shu ishlaringizni yurib ketishiga men Tilyoqdoshlar, rahmat, sog' bo'ling. Xudo xohlasa, Allohga xudo bo'lsin. Hurmatli hamyurtlar, men ko'ryapsizlar. Qaysi joyiga borsang, shu xayrlarni albatta darrov tutishmayapti. Sizlar ham tezroq shu savobga ega bo'lishga, qo'shilishga, bir xayrli ishga bosh qo'shishga harakat qilinglarki, shu svetofor balki sizsiz ham yetib ketar. Lekin ertaga svetofor qo'yilgandan keyin bolalarimiz, farzandlarimiz xotirjam yurib o'tib ketayotganda shunday yaxshi xayrli ishga bosh qo'shmagan ekanman deb afsusda qolmanglar va albatta Xonqiz o'z YouTube kanalidan yiroqlashmanglar. Eng so'nggi Xonqiz qishlog'idagi hamda shu yaqin o'rtadagi yangiliklar albatta bizda. Rahmat hammalaringizga, sog' bo'linglar.